Hazır seni işle var hemen. Karab dur, hazır seni işle hemen. Hayır ki kaçıp git yapsan, tohta. Kela kal kızal ağam. Birbiriniz bilen sakin oynayınlar. Bir yeriniz latif kalışı mümkün. Seyyidem, Sultan Celalettin geldiler. Merhamet kılsınlar. Sen bollarga qarab. Assalomu alaykum. Sheyx salom. Kirishingiz mumkin. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, salom amaka. Anchadan beri sizni ko'rmayotgandik. Hindistonda edim. Bu yerga kelganimga ko'p bo'lmadi. Bu bizga bo'lgan Allohning lutfi. Yo'q bo'lgan paytimda sizlarni kimga omonat qo'yishligimni bilmay turgandim. Bizni ularga topshirasmi? Nima uchun? Chunki kelgusi urushlar juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham men sizlarni ishonchli bir joyga qo'yishim kerak. Shoyatki Alloh sizlarni islomga manfaatli qilsa. Allohdan sizni ularni ustidan g'olib qilishligini va bizlarga sog' salomat qaytib kelishingizni so'raymiz. Amin, inshaalloh siz g'alaba qozonasiz. Biz o'zimizga buyurilgan ishni qilamiz. Alloh esa bizni ustimizda xohlaganini qiladi. Ertadan keyin Shayx Saloma bilan Hindistonga ketasizlar. Bolalar va ayollar unda bo'lgan karvon yo'lga chiqadi. Chunki Hindiston hozir sizlarga tinchroqdir. Dushmanga o'zimiz hujum qilamiz. Chingizxonning maqsadi zulmni yoyish va g'aznani vayron qilib, yoqib kul qilishlikdir. Biz ularning yo'llarini to'samiz. Agar g'alabaga erishsak, sizlarni qaytarib olib kelishlik uchun Hindistonga qo'shinim bilan boraman. Mana shunday qilib sulton o'z ahllarini ishonchli kishi Salom amaki bilan tinchroq joyga jo'natadi. Ey askarlar, to'xtanglar, ozgina kutinglar. Ey askarlar, to'xtanglar. Shu yerda to'xtaymiz. Dam olib, otlarni sug'aramiz. Sizlarga ozgina suv olib keldim. Siz bu oilaga anchadan beri xizmat qilyapsiz. Siz omonatdor kishisiz. Koshki sizlarga umrim bo'yi xizmat qilib o'tsam. Salom amaki, mo'min kishi doim zirak. Har bir ehtimolini, chorasini ko'rib qo'yish kerak. Sayyidam, sizni tushunmadim. Bu xaltani bolakaylarga sarflash uchun olib qoling. Ular sizga omonat bo'lsin. Endi safarimizda sog'-salomatlik bilan davom etamiz. Allohning izni bilan. Mana shu daryo bo'ylab sharq tarafga ketsak, bir necha kun ichida manzilimizga yetib boramiz. Va tezda. Ularni o'ldiringlar, birontasi qochib ketmasin. Allohu akbar. Oyisha. Subhanalloh, ikkovi ham o'ldi-ku. Tez bo'ling, bolalarni ushlanglar. Qani ketdik. Ey salom amaki. Bolalarni qutqarib qoling. Otlarni ushlanglar. Chol bolalarni bizi qo'limizdan olib qochdi, lekin hech kisi yo'q. Ularning otlari va boyliklari bizda qoldi. Ular bizga yetadi. Birodarlarim, ey islom o'g'lonlari, ey tavhidning pahlavonlari, bugun diningizni, nomusingizni va vataningizni himoya qilinglar. Dushmanlaringizni mag'lub qilishlik uchun yoki shahodat sharafiga erishishlik uchun urushinglar. Allohu akbar. Ular hujumga o'tdilar, Chingizxon. Juda ham yaxshi. Ey askarlar, dushmanlaringizni qirib tashlanglar.
birortasiga rahim qilmanglar. Ularga vahshiy hayvonlardek tashlaninglar. Mana shunday qilib musulmonlar mo'g'ullar tarafidan juda ham qattiq hujumga uchradilar. Ular dushmanlariga qarshi kuchli sabot ko'rsatdilar va Alloh taoloning mana bu oyat karimasini yodda saqladilar. Alloh taolo kofirlarning hiylalarini bartaraf qilguvchidir. Ayıkçı bir yokta ki, biz bir yoktamız. Ovçı bir yokta ki, bir yoktamız. Amake, gelin, gelin. Benden nima xohlaysizlar? Bizni Nargil sohilga o'tkazib qo'y. Shunday qilsam menga qancha berasan? Xohlaganingni beraman. Bo'lmasa 1000 tanga xohlayman. Marhamat, haqqingni ol. Ey, bu tilla tanga-ku. Umrimda birinchi marta ko'rib turishim. Sizga rahmat, juda katta rahmat aytaman. Endi pastga tush. Endi sulton senga navbat. Sen charchading. Ey bolajonlar, qo'rqmanglar, joylaringda turinglar. Alloh bizni saqlaydi. Sizlar qo'rqdinglar, ha? Salom amaki, juda ham qo'rqib ketdim. Esinglardan chiqarmanglar. Alloh taolo Allohni ko'p eslaydigan sodiq mu'minni o'zi doimo asraydi. Demak, bundan keyin qo'rqishlik yo'q. Qani uyg'oninglar bolajonlar. Quyosh chiqib ketdi-ku. Bizga yaqin joyda cho'pon qo'ylarini haydab yurib, agar undan so'rasak, bizga biror narsa beradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Huzuringizda yeydigan narsa bormi? Xush kelibsiz, marhabo. Marhamat, mana sizlarga ovqat. Bu eşekni menga sota olmaysizmi? Evaziga qancha berasiz, ey sayyidim? Bir tillo tanga sizga yetadimi? Nima? Tillo tangami? O'zimga ishonmayapman. Bu tilloga qo'ylarning hammasi keladi-ku. Mayli, marhamat, oling. Menga eşekni o'zi kifoya. Marhamat. Ana endi safar qiyinchiliklaridan qutuldinglar. Allohga omonat. Yaxshi boringlar. Hadi juda ham shirin. Ol bu go'sht senga, ey Mahmud. Ertaga kechki payt inshaalloh qishloqqa yetib olamiz. Mana qishloqqa yetib keldik. Bolajonlarim, meni yaxshilab tinglanglar. Hech kim sizlarni sultonning bolalari ekanligingizni bilmasin. Bir yomonlik sizlarga yetib qolmasin.
Oye, salom amakimiz keldi. U meni eski uyim. Hozir bu yerda singlim va uning bolalari yashaydi. Assalomu alaykum akajon. Allohga shukr, sog' salomat qaytib kelibsiz. Lekin mana u bolajonlar kim? Ular Ahmad va Jahod. Ularga yaxshi qarashligimizga muhtojlar. Xush kelibsizlar ey bolajonlar. Ozgina o'ynab turinglar. Men sizlarga hozir ovqat tayyorlayman. Qani? Bu tangalarni olgunda bozordan yangi stuvochlar olib kel. 5 tilla tanga juda ham katta pul-ku. Siz menga ularni muhtoj degan edingiz-ku. Ular boqishga muhtoj, pulga emas. Bu kishi Foris bo'ladi. U har turli qilich bilan jang qilish uslublarini o'rgandi. Hatto mohirlikda hamma sheriklaridan o'tib ketdi. U sizlarga jang qilishni o'rgatadi. Sen juda pahlavon yigit ekansan. Balki juda zo'r. O'qishni juda ham tez o'rganganlar. Ustozlari yaxshi bo'lganligi uchun. O'zlari ham juda ham zaki bolalar. To'g'ri. O'xtanglar. Bu qishloq bilan hali beri gaplashganimiz yo'q. Siz bu yerda kutib turinglar. Men ularga podshohni istagini yetkazaman. Salom amaki. Ishidochin, ishidochin. Sulton Jaloliddinni askarlari kelibdi. Jaloliddinni askarlari dedingmi? Ha, jihod uchun katta qo'shin tayyorlabdi. U kishiga atrofdagi qishloq shaharlardan odamlar kelib to'planibdi. Men sizga shuni xabarini berish uchun keldim. Alhamdulillah. Sen ham ularga bor, xabar ber. Men ular bilan uchrashishni xohlayman. Yaxshi bor. Xo'p bo'ladi. Jihod, Mahmud. Kelinglar ey bolajonlar. Ketishga tayyorlaninglar. Qayerga ketyapsizlar? Keyin sizlarga xabarini beraman. Askarlar qishloq yaqinida to'xtadi. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim, sizlarni bizga qo'shilishingiz quvvatimizni ziyoda qiladi. Barchamiz bir bo'lib jang qilamiz. Biz sizlarga eng birinchi qo'shiluvchilardan bo'lamiz. Menda sultonning qizi bor. Ha? Nima dedingiz? Bu Sulton Jaloliddinni qizi Jihod va bu qomondon Hamdudning o'g'li. Subhanalloh. Sultonimiz bolalaridan umid uzgan edi. Qaroqchilar sultonning ayolini va singlisini o'ldirdilar. Lekin sulton bu bolakaylar bilan uchrashishlikdan xursand bo'lishadi. Hojam, hojam. Tinchlikmi? Nima xabaring bor? Qo'mondoningiz Mansur juda chiroyli xushxabar berdi. Demak, qishloqni hammasi qo'shilibdi-da. Din uchun g'ayrat qildilar. Ikkinchi xushxabar shimoliy qishloqdan Jihod va Mahmudni topishibdi. Kichik bir qishloqda yashashgan ekan. Allohga shukr. Allohning ne'mati bizga juda ham mo'l bo'ldi. Ular qayerda? Ana ayt. Hozir ular yo'lda, asrga qarab kelishyapti. Allohim, zurriyotimda meni isloh qilgin. Men senga tavba qildim va men musulmonlardanman, ey olamlarning Robbisi. Kechasida o'rmonda yurishlik xatarli. Bo'lmasa kechani bu yerda o'tkazaylik. Biz judayam yaqin kelib qoldik shekilli. Faqat bir kunlik yo'l qoldi.
Siz ikovingiz faqat bolalarga qaranglar. Boshqalar hammamizni qo'riqlasin. Barchamiz xushyor bo'laylik. Bu o'rmon xatarli o'rmon. Men bolalarga qarayman. Kim bu? U yerda kimlardir harakat qilyapti. Barchani uyg'ot. Turing, ey saloma. Turing. Bolalar, qani turinglar. Ey bolalar, hushyor bo'linglar, mendan uzoqlashmanglar. Xatarli bir ishga duchor bo'lishimiz mumkin. Nima bu? Rasani ko'ryapsizlarmi? Voy xudoyim, ana ularkan. Ular o'rmonda bekinib olishibdi. Faqat qo'rqoqlar bekinib olishadi. Biz bo'lsak, faqat Allohdan qo'rqamiz. Pahlavon bo'lsin, o'zingni ko'rsat. Hujumga! Qani kelinglar, buni ostiga kiringlar. Qani tez bo'linglar. Bu yoqqa qaranglar, Allohu akbar. Qo'rqoqlar, qani men bilan urushinglar. Men qo'rqayapman. Allohga tavakkul qil va xotirjam bo'l. Qaranglar bu yerga. Kelinglar. Boshliq, qarang nimani topib oldik. Nima, ikkita kichkina bolami? Bular qochishga urinmadilarmi? Yo'q, ey boshliq. Bu yerda bu ikki boladan boshqasini topmadik. Endi bularni nima qilamiz? Tabiiyki, bularni sotamiz.